Rossiyaning nima qotdi? Futbol borki, oddiy futbol bo'ladigan bo'lsa, asr yer tugaguncha futboldan chiqa olmaydi hayotda. Hayotda chiqa olmaydi. Chempionat yeriga chiqish mumkin, lekin bir narsaga kelisha olmaydi. Boks xohlagan Vestovni nomer oling. Yubo Vesta. Konkurent bir-biriga uju. Boshqa sport. Hammasi bir-biridan zo'r. Ulardan o'rganib, ko'proq qurotib toza qilmoq chiqyapti. Endi raqobat. Qozog'iston ham senga nima? Senga anov Afrika emas-ku, ular ham boksyordan, ulardan boksyor. Ularda ham shukr qilyapti. Ularda zo'r bo'lgan, nima deysan? Ularda bizdan kuchli bo'lgan, Erik Konakbayev. Ular hozir ham oldinda obshi nima bo'yicha? Hali biz chempionlar bo'yicha, jahon chempionlari bo'yicha bizdan oldinda. Oldingi nimalari bo'yicha? Endi bildingki, endi xudo xolasa mana ko'rsatkich Школа яхшида бизда, орқам таярлаб боряпти. Спокойно. Спокойно. Жестко. Вау, кем яңдана екен? Филиппин кемдігі? А, аман қылды ма? 75 ма? Марсел